Hamma наворот lari qilingan, tayyor avtomat Gentra ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Qora цвет idan. Mashina qilingan ishdan mezigar pult qo'yilgan, 4 dana yumshoq bo'sh falon, metan gazlari bor, metan gazlari поколение, ishlarına полик da to'shalgan. Eng full varianti. Боковой laringdan ochiladi. Подогрев сиденья, lyuk, dominant monitor, поколение metan gazlari, hamma narsasi bor mashinada. Mana salon qismlari toza turibdi. Kuzovi 23. Balonlar ham hali oqshom qo'yilgan ekan. Metan gazlar ham narsasi bor. Краска lari 100% toza, 84 ming kilometr yurgan. 2022 yil mashina, do'stlar. 100 177 million so'm bahosi. Naqd pul bo'lsa, ustida kelishtirib beramiz. 28 million so'm bilan avtokreditga chiqadi. Plus нотариальный klasslar 4 million 900 ming so'mdan 5 yil oylik to'lov, do'stlar. Qo'shib bir avtomarketda sotib olib qo'yildi mashinamiz, kelib olaverasizlar.